Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Qarang, hozir sizlar uchun 500 dollardan sal xiyor nari berisiga kattaroq холодильник ko'rsatmoqchiman. Yangi model kelgan. Bu Beston firmamizniki bo'ladi. Beston invertor motor, shunaqa tablolari o'zini. Mana A plus экономичный bo'ladi, litrajlari, modellari hammasi ko'rsatilgan. Eniga 70 santimetr, balandligi 1,90 santimetrli холодильник imiz. Qarang, olsangiz, ishlari mana shunaqa bo'ladi. Metall polling, uchta polkasi, нулевой zonasi bor. Qarang. Havoni холодильник ingiz yopiq qoladi-yu, dachaga ketdingiz, 3-4 kunga холодильник ochish imkoniyati bo'lmaydi. O'zini o'zi havosini tozalab turadi. Hidlanib ketmaydi demoqchiman. Hop, teglari shunaqa морозилка bo'ladi. Tortmalari, mana морозилка qismi. Общий da ko'rinishi. Колённый oynali bo'ladi. Hop, bu холодильник imizni narxini 535 dollar qilib beramiz, Beston firmasiga tegishli. Invertor motor. Kerak bo'lsa nomer qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar bemalol, xudo xohlasa. Mana shunaqa onlayn ko'rsatib turibman. Mahsulotingizni bu issiqda, yozda ko'chada yurmasligingiz maqsadida chiqartirib yuboramiz. Pulini mahsulotni olib, qo'lingizga ko'rib olib berib yuboramiz.